Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Taniqli turk aktyori Burak O'zchivit va aktrisa Fahriye Evgeniyning o'g'li ijtimoiy tarmoqlardagi eng mashhur bola deb topildi. O'tgan yili kichkina Karan eng ko'p gaplashadigan va yoqimli bola deb topilgandi. Bu haqda yanvar oyining oxirida o'tkazilgan yillik tahlillarga asoslanib Aslan nashri xabar berdi. Bolaning onasi Fahriye Evgen tomonidan tarqatilgan so'nggi fotosurat ham istisno emasdi. Aktrisa surat ostida "Mening hayotimning muhabbati" deb izoh yozib qoldirdi. Bir necha soat ichida ushbu fotosurat turkiyalik internet foydalanuvchilari orasida eng mashhurlaridan biriga aylandi va Karan yilning eng mashhur bolasi unvonini tasdiqladi.